mayli Dilaram, bir yaxshi qoling. Rahmat. Voy, Javdat Murodovich, hali uyga ketmadingizmi? Ozgina ishlarim bor edi. Hozir ketaman. Ha, mayli bo'lmasam, yaxshi dam oling, yaxshi ishlang. Xo'p. Har kuni shu holat. Uyga borishga hamma oshiqayotgan bir paytda men ketishga shoshilmayman. Nazarimda uyda hech kim yo'qdek. Aniqrog'i hech narsa yo'qdek tuyuladi. Javlat Murodovich, endi ketayotgandim, yo'ldan qaytarishdi. Sizga Fransiyadan qo'ng'iroq qilishibdi. Fransiyadan? Ha. Ha, nega o'zimga qilishmabdi? Bilmasam, tez qabulxonaga kirarkansiz. Nima bo'ldi? Nima deyshti? Ilmiy ishingiz o'qib ko'rishibdimi? Fransiyaga chaqirishyapti. Ilmiy ishim ham ularga ma'qul bo'pti. Voy, bu zo'r-ku. Mazza-ya, Fransiyaga borasiz, Parijni ko'rasiz, Eiffel minorasi. Lekin keyin qaytib kelasizmi? Yo, o'sha yerda ishlaysizmi? Hamma gap shunda-da. Ishga chaqirishyapti. 5 yilga shartnoma tuzishmoqchi. Voy, bu! Kasalxonani tashlab ketasizmi? O'zim ham shunga hayron bo'lib turibman. Ilmni rivojlantirish maqsadida borgim kelyapti. Ammo kasalxonani tashlab ketishni o'ylasam, oilangizchi? Oilangizni ham olib ketasizmi? Oilamni? Ha. Bilmadim oilamni. Ey, xush kelibsan o'rtoq, xush kelibsan. Bismillah rahmon rahim. Ha, xush vaqt bo'l. Qani? Ol, senga mazada. Do'stim. Uyda bolalaring, xotining bor. Mazza qilib kulishib, gaplashib o'tirasizlar. Xuddi sani xotining yo'di, kulgili gapdan gapirasan. Yo'q, borlikka boru. Ammo yo'qdekda. Haligi qanday tushuntirsam ekan senga? Begonalardek yashaymiz. Ana u kuni hamshira Fransiyadan kelgan taklif haqida so'radi. Oilangizni ham olib ketasizmi deydi. Xo'sh, to'g'risini aytsam, oilam bormidi o'zi deb o'ylab qoldim. Ha, hozir oilam, ayolim, ha, qizimni uzatib yuborgan bo'lsak. Lekin bugun biz bir oilamiz. Tag'in bilmadim. Sen oldinlari umuman xotiningdan nolamasding-ku? Shu haliyam nolishga haqqim yo'q. Hamma ishdan ko'nglim to'la, qo'l-oyog'i chaqqon, ovqatni mazali pishiradi, saranjom, sarishta, lekin bilmadim, bir narsa yetmayotgandek. Oramizda. Xo'p. Qo'li shirin bo'lsa, hamyoqqa qarasa, nima kerak senga yana? Bilmasam. Avvallari bunga uncha ahamiyat bermagan ekanman shekilli. Qizim bizni xizmatimizni qilib yuravergan ekan, ovunib yurgan ekanman. Do'stim, menga shuni o'zi yetarli bo'lgan. Mana, qizimizni uzatib ikkalamiz ham xuddi yolg'iz qolgandik. Oramizda qandaydir bir katta jarlik borga o'xshaydi. O'zing ham noshkur banda ekansan. Mana, meni xotinim uyga kelin bo'lib tushganda umuman ovqat qilishni bilmasdi. Umuman. Ona o'rgatganlar. Hozir ham ba'zi-ba'zida kuydirib qo'yadi. Yoki shurq qo'yadi. Lekin shukr qilib yashayman. Yo'q, aytayapman-ku, gap unda emas.
گپ اوقات پیشرش دماز اوقات نه اوزمم تیار لیمان فقط گاخه گاخه ده بولسیم های دادسه اکنگلیزده نمه بار نمه لرنو ایلی اپسیز نمه گه سقلی اپسیز دب صحب ترسیم کت ده گپی ده سین اوزین سوردین موندن؟ بو طوره ده حتی اویلبم کورمگه نکم من چونکه ایال کشی اول اوزی برینچی بولیب مهر کورساتش کرک ده بویلگه گم من آقاینه ها بونک اویلشین ده ارتگه ممکن لگن چال باب قولستن کم پرمیلن گت بشم اگم من دیم باشلی خب اونده نمانه مسلحت برسن سین اول اویلیندگی وضعیتنه طورله گبلش انا اونه که فرانسیانه اولیب کور ای اولی دسترخان گرمون دا بو گپینگم طوره ovqatingizni suzib beraymi? Ha, suz mayli. O'zingga ham suz. Birga ovqatlanamiz. Men ovqat yemayman. Ovqatlanib bo'ldim. Unda oldimda o'tir, gaplashamiz. Jo'da aka, siz bilan nimani ham gaplashaman, oling. Shuncha yil birga yashab 10 daqiqa gaplashishga ham gapimiz yo'q. Aslida eng birinchi bo'lib bugungi xushxabarni senga yetkazmoqchi edim. Afsus, nasib qilmadi. Assalomu alaykum, Javdat Murodovich. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, Malika? Rahmat. Mana bu sizga. Aytgan muolajalarimni vaqtida bajarsangiz, albatta tuzalib ketasiz. Xo'p, rahmat. Bo'pti, xayr. Xayr. Assalomu alaykum, Javdat Murodovich. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Issiq choy damlab beraymi? Mayli, mayli. Men hozir. Xo'p, xo'p. Shuncha yil birga yashab, xotinim yana qaysi choyni yoqtirishimni bilarmikan? Atiga, men bilan bir yil ishlagan hamshira qaysi choyni yoqtirishimni, qaysi shirinlikdan bosh tortmasligimni bilib olgan. Xotinim menga shunchalik ham be'tiborlikmi yoki menga tamom befarqmi bilolmadim. Kechirasiz Javdat Murodovich. Nima bo'ldi? Fransiya safarini hal qildingizmi? Ha, yaqin kunlarda hal bo'lib qolsa kerak. Menga Fransiyadan toza fransuz atirlardan yuborasiz. Pulini beraman. Qiziqsiz-a? Qanaqa pul? Sizga eng zo'ridan sovg'aga olib kelaman. Eh, kinem ham rossa baxti kulgan ayolda. Sizdek insonlar kamdan-kam uchraydi. Uyim joyim deydigan, qo'li ochiq, ishi ko'zini biladigan. Ha, meni ham kinezi ham baxti rossa kulganda. Men yaxshisi bemorlarni birma-bir chaqira qolay-a? Ha, albatta. Siz borib bemorlarni tana harorati va qon bosimlarini o'lchab turing, xo'pmi? Men hozir chiqaman. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa men palatada bo'laman. Xo'p, mayli. Xo'p. Sizga ham oson emas.
Mana shunaqa gaplar o'rtoqjon. Birovga aytsa ishonmaydi. To'g'risini aytsam, men ham ishonmagan bo'lardim bu gaplarga, agar o'zingizdan eshitmaganimda albatta. Ha, ko'pchilikni menga havasi keladi. Yegani oldida, yemagani ortida, aytgani aytgan, degani degan. Jaraq-jaraq qo'lida pul o'ynaydi deb o'ylashadi. O'ylaydi-da, xo'jayiningiz bir oy u davlatda bo'lsalar, boshqa oy boshqa davlatdalar. Axir hammaga ham unaqasi nasib qilavermaydi-ku. Gapchi, pul demas ekan. Boylikda emas ekan. Bunaqa mashhur olim, mashhur shifokor, professor bo'lgandan ko'ra-chi, oddiygina shifokor bo'lib meni yonimda, meni holimdan xabar olib, menga dardkash bo'lib, menga do'st bo'lganlari ming marta afzalroq edi. Erkaklarning hammasi shunaqa. Ularga choyxona, futbol, og'aynlari bo'lsa bo'ldi. Kimning eri shu zamonda xotiniga gul ko'tarib keladi? Menchi, boshqacha. Haligi hind kinolaridagi muhabbatni orzu qilaman. Axir, nomi bilan aytib turibdi-ku, bu kino. Hayotda bunaqa bo'lmaydi. Men esa shunday bo'lishini xohlayman. Avval qaynona qaynatam bilan turdik. Ularni yonida menga xushomad qilishga, gul ko'tarib kirishga uyalyaptilar deb o'yladim. Keyin alohida chiqdik. Yillar o'tdi. Qizim katta bo'lib qoldi. Imonyapgan bo'lsalar kerak-da, deb o'zimni o'zim qancha o'tib yurdim. Qizimizni ham uzatib yordik. Hali ham o'sha hech narsa o'zgargani yo'q. Bu haqida o'zingiz mundoq Bafurja xo'jayiningiz bilan gaplashishga harakat qilmadingizmi? Qizig'imsiz o'rtoqjon, nima deb aytaman? Qani ayting, nima deb aytaman? Ayting. Menga e'tiborliroq bo'linding. Agar o'zlarini farosatlari yetmayotgan bo'lsa, buni o'zingiz ochiq-oydin gapirganingiz hech qanaqa aybi yo'q. To'g'risini aytsam, biz uyda umuman gaplashmaymiz. Nimadan gap boshlashni? Nima deb gap tugatishni ham hattoki bilmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi desammikin yo indamay qo'ya qolayman. Agar yaxshi o'tiribsanmi deb so'rasalar, men ham so'rayman. Indamasalar, men ham indamayman. Tavba. Birog'iz yaxshi keldingizmi deb so'ramaydi-ya. So'rasa asakas ketadimi? Salom berishdan nariga o'tmaydi. Birog'iz ko'ngil so'rasa-ku, men ham unga biror narsa derdim. Meni shu uyda borligimni bilarmikinlar? Tavba. Xuddi men rafiqalari emas, biror xizmatkordekman. Ovqatimni suz, kiyimimni olib ber. Tamom, vassalom. Mana yana kitob o'qishga kirib ketdilar. Ayol kishiga e'tibor kerak, mehr kerakligini bilarmikinlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Javdat Murodovich. Akbar Sobirovich. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Qani marhamat, o'tiring. Qani. Xo'sh, ilmiy ishlar bilan charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Ha, yaxshi. Fransiyadan kelgan taklifni javobini kutyapmiz. Axir siz bizdan vakil bo'lib borasiz. O'zbekiston nomidan borasiz. Hazil ekam ish emas bu. Hayronman. O'zim ham hali bir to'xtamga kelganim yo'q. Iye, bu nima deganingiz? Axir hammaga ham bunday taklif bo'lavermaydi. Ilmiy ish qilayotganlar qancha? To'g'ri. Ammo ular aynan sizni tanlashgan. Sizni mavzuingizni muhim mavzu deb bilishgan. To'g'ri. Boshida o'zim ham xursand bo'lib ketdim. Ammo
o'ylab qarasam, bu yerda ham og'ir bemorlar bor. Ularni davolashni o'zim boshlaganman. O'zim oxiriga yetkazishim kerak. Axir ularni ham oyoqqa turg'izishim kerak, Akbar Sobirovich. Menga qarang. Shifoxonamizda sizdan boshqa shifokorlar ham bor. Birortasi o'rningizga ishlab turar. Siz faqat o'zingizni o'ylamang. Hozir butun jamoa nomidan ketishingiz mumkinligini, O'zbekistonga nomimiz chiqishi mumkinligini o'ylang. Kechirasiz. Menga nomim chiqishi muhim emas. Men qilgan ishlar, ilmiy izlanishlar natija berishi joiz. Bemorlar tuzalishi kerak. Shu narsa menga muhim. Shuning uchun ketish masalasini haliyam hal qilganim yo'q, Akbar Sobirovich. Shunday deng. Unday bo'lsa, yaxshilab o'ylab ko'rib, bir qarorga kelgandan keyin yonimga kirarsiz. Agar siz bu safardan bosh tortsangiz, u holda shu mavzuda ilmiy ish qilayotgan boshqa xodimimizni nomini berishga majbur bo'laman. Tushunarli. Xo'p, men bir 3-4 kun ichida albatta sizni yoningizga kiraman, Akbar Sobirovich. Yaxshi. Rahmat. Salomat bo'ling. Kiring. Mumkinmi? Javdod Murodovich? Mumkinmi? Kesinlar. Do'stim, Habibulla. Tinchlikmi? Sog'omon bormisan? Hamma sog'-salomatmi ishqilib? Tinchlik. Qaysi shamollar uchirdi? Oila, a'zolarim hammasi sog'-salomat. Og'aynim kasal bo'lib qoldi. Kim? O'tir. Azamatmi? O'tir. O'zi Azamatning yuragi yaxshi emas edi. Yana bezovta qilibdimi? Hey, o'rto. Azamat soppaso. Xo'sh, sen kasalsan. Hazilingni qo'y. Mana men soppa sog'man-u, do'stim. Sen sog' emassan. Sog' odam o'zini o'zi shunaqa qiynab yuradimi? Nima qilibman men? Hamma gap. Shu hech narsa qilmayotganingda. Xo'p, unda nima qilishim kerakligini ayt, gapni chaynamasdan. Xullas, kecha. Xo'sh, xotining dugonasini oldiga boribdi. Ya'ni bizni xotin oldiga. Ey, dugonalarga uylanish ham ba'zan foyda berar ekanda. Hada. Shunaqa sirlarni bilib turamiz-da. Nimalar debdilar, xo'sh, o'sha malika Idilorom, a? Sizni malika Idiloromingiz sizni ustingizdan shikoyat qildilar. Ha, yaxshiyam. Uyinglarda shikoyat va e'tirozlar kitobi yo'q, bo'lmasa o'sha kitob to'lib kelar ekanda. Xullas, o'rto sen. Xo'sh. Befarqlik, bemehrlik, xotiningga nisbatan sovuqqonlikda ayblanyapsan. Balki bu aybnoma to'g'ridir. Lekin men mehrni undan kutyapman-da, do'stim. Mehrni undan kutyapman? O'n qo'lingni ko'rsat. Xo'sh. Bunday qil. Ko'tar. Xo'sh. Bunday qil. Hech narsa yo'q-a? Ikkalasini urib ko'r. Urib ko'r. Ana! Qars ikki qo'ldan chiqadi. Bu gapingda ham jon bor. Nima? Men endi bugun qip-qizil atirgulni olib, 18 yosh yigitga o'xshab kirib boraymi uyga? Hada, yoniga bitta yumshoq o'yinchoq qo'shib olsang ham zarar qilmaydi. Oborasan-da. O'tgan yillarni sarhisobini chiqarasan. Nima qildi? Agar odatiga ko'ra indamasdan salom berib, yana o'z uyiga kirib ketsa-chi? Sen oldin gulni ol, oldiga bor. Kutib olsin. Agar orqasiga qayrilib kirib ketsa, orqasidan kir. Bunda shirin so'zlardan gapir. Mayli. Sen aytganchalik bo'lib qolsin. Harakat qilib ko'rarman. Ey, do'stimi oilasi tinch, meni oilam tinch. Bo'lmasa meni bulbuli go'yoyim sotlamas. Kullab quloqimni yami yeydi.
Ha yo'q. Ha. Menga qara. Sen o'zi men uchun emas. Ha quloqing tinch bo'lish uchun harakat qilayotgan ekansan-da. Ha o'zim uchun. Yo'q. Sen uchun o'rtoq, sen uchun. Men uchun kuyinyapti desam, sen uchun. Endi tur yur. Guldallashma senga. Yur, ketdik, yur. Hobbo seni. Bilasizmi dugonajon? Hozirgi zamon psixologlari erlari ishdan kelishlarini ayollar bayram qilib kutib olishlarini maslahat berishadi. Ha, eshitganman. Ha, deb men yalin uramanmi? Axir ular ham biz tomonga bir qadam qo'ysinlar? Qo'yadilar, albatta qo'yadilar. Siz chiroyli kiyimlaringizni kiyib, ozgina bo'yanib olsangiz, olam guliston. Bo'yanish shartmi? Shart. Albatta shart. Axir xo'jayiniz ishxonada o'ziga qarab yuradigan ayollarni ko'radi. Uyga kelsa, bunaqa ahvol, zerikarli bo'lib o'tiribsiz. Kimga yoqadi bunaqa manzara? Mayli. Bugun bir urinib ko'rarman. Urinib ko'raman emas. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman deng. Hop. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Yashang, ana bu boshqa gap. Voy dadasi, keldingizmi? Ha, keldim. Nima qilasan? Do'stingizni yo'lga solib keldingizmi? Ye, bo'lmasam-chi, men o'sha hatto qo'liga gul olib berdim. Voy, yaxshi qilsiz dadasi. A, gulni eplab berarmikin? Gulni eplab berarmikin? O, meni do'stim eplab beradi. Siz dugoningiz shartta o'g'irilib ketvormasa bo'ldi. Yo'q, unaqa qilmaydi. Rosa ma'ruza o'qib keldim dadasi. Voy, nima deydi deng? Erkak kishi birinchi bo'lib yaxshi gapirish kerak deydi. Ha, baraka top ko'r, necha yildan beri birga yashaysizlar. Nima farqi bor kim birinchi gapirishin dedim. To'g'rimi? To'g'ri-da, xotin. Mana ikkalamiz xapalashib qolsak, urushib qolsak ikkalamiz. Birinchi bo'lib sen gapirasanmi? Voy, qachon men gapirdim? O'zingiz kechirim so'raysiz-u, dadasi. Men gapiramanmi? Odam qurganday men senga gapiramanmi? Siz gapirasiz, o'zingiz. Kecha, xo'p, mana kecha. O'zing menga yanglish boshladingmi? O'zing mana o'zing boshlading-ku, choychasmidim. Pul kerak senga, to'g'rimi? Sen o'zing boshlading-ku gapni. Yo'q, men boshlamadim, o'zingiz boshladingiz. Qo'y endi. Bu tinmashdagi gapni boshlaysan-da, yana men boshlamadim desa, o'zing senga uylanmasdan oldin. Boring. Meni sochimiz ketdi. Yaxshi bo'pti. Yaxshi bo'pti. Asabimizmi meni? Boring, boring. Men yomon bo'lib ketaman. Asabim buzma deyapman. Alaykum assalom, onasi. Buncha bugun chiroyli bo'lib ketibsan. Sizga yoqay dedim-da. Juda ham o'zgarib ketibsan. Shu yerda turasizmi? Keling, uyga kiring. Ha, aytgancha. Bu senga o'xlasa. Voy. Rahmat. Buncha chiroyli bugunlar. O'zingga o'xshaydi-da onasi. Uyga kiring, keling, keling. Ha. Xo'p. Ha, aytgancha. To'g'risini aytsam onasi, necha yildan beri mana shu suhbatni kutgan edim. Menchi,
Men ham sizdan e'tibor kutib, butun umrimni o'tkazdim-ku. 20 yil ichida tushmagan kinoying, ko'rmagan konserting, dam olmagan sihatgohing qolmadi. Yeganing oldingda, yemaganing ortingda, uyim joyim deb topgan tutganimni uyimga tashidim-ku. To'g'ri. To'g'ri. Buning uchun Xudoga shukr qilaman. Lekin mehribon otaman-ku, to'g'rimi? Qizimni uzatayotganda etimni bir parchasini uzib olib ketishayotgandik. Sen esa ikki og'iz shirin so'z aytmaysiz, be'tiborsiz menga deganing degan. To'g'ri, bu gaplarni umuman olganda tushunmagan ekanman. Meni odam o'rnida ko'rmaysiz, dilingizdagini aytmaysiz deysan. Aytadigan tayinli gapim ham yo'q. Uyga charchab kelaman. Ko'zimga ko'ringani issiqqina ovqatu yumshoq par yostiq. Javdat aka, bilaman. Ish desa joningizni berasiz. Ammo menga ham ozgina e'tiborliroq bo'ling degandim-da. Ayollar. Siz qattiq qo'l deb bilgan eringiz, otangiz, akangiz yoki ukangiz mehrga, ozginagina e'tiborga ham tashna insonlar. Aslida sen haqsan, onasi. Sen bilan hech dardlashmaganman. Ayolning o'rni o'choq boshida, farzandlari yonida, ota-onamga mehribon, bolalarimga e'tiborli, shuning o'zi yetarli-ku deb yurgan ekanman. Endi esa o'zim hasratlashishga, dardlashishga zorman. Ochig'i, seni ham tushunaman. Senga ham qiyin bo'lgan ekan. Hozir senga mehrimni namoyish etmoqchi bo'laman-u. Sen tushunmaysan. Oxiri o'zim ham chekinib, ishdan charchab kelganman. Ovqating bormi deyman-u, televizorga termulab o'tiraman. Nega unaqa qilasiz, dadajonisi? Axir senda gapim bor desangiz, oldingizga uchib kelaman-ku. Ha, kecha uchib kelganingni ko'rdim. Muhim, muhim bir gap aytmoqchi edim senga. O'tgan hafta, bilasanmi, Fransiyadan xat keldi. Nufuzli ilmiy tekshirish institutiga taklif qilishyapti. 5 yil men bilan shartnoma tuzishmoqchi. Avval bir ketvormoqchi ham bo'ldim. Axir bu yerda meni ushlab turadigan hech narsa yo'q-ku deb xayolimdan ham o'tdi. Lekin o'ylab ko'rsam, sening bir og'iz shirin so'zingni eshitish menga har qanday Fransiyadan ham yuqori turar ekan. Bitta emas, mingta shirin so'z sizdan aylansin, dadajonisi. Bunday quvonchli xabarni qanday qilib ichingizda saqladingiz? Voy, axir Fransiyaga jon deb ketaman-ku. Axir Parij bu orzular shahri. Voy, dugonalarim ham rosa menga havas keladigan bo'ldi-da. Obbo, eldan burun nimalarni rejalashtiryapsan yana, a? Senga ketishim aniq bo'ldi deganim yo'q-ku axir. Bu yerda ham bemorlarim bor axir. Ularni tashlab ketishga meni ko'zim qiymaydi. O'ylab ko'rishim kerak. Voy Javdot aka, bu nima deganingiz? Axir u yerga borsangiz, yanada yaxshiroq mutaxassis bo'lib yetishasiz-ku. Bemorlaringizga bundan ham ko'proq foydangiz tegadi-ku. Men esa bu quvonchli xabarni tezroq qizimizga yetkazishim kerak. Axir u ham kerakli atir upalarini ro'yxatini tuzishi kerak. Birinchi bo'lib Louvre'ga kiramiz. Menga keyin Eiffel binorasiga chiqamiz. Yo'q, shoshma, quloq sol. Voy, nega unaqa deysiz keyinchi? Shu kundan boshlab yana xonadonimizga avvalgidek fayz, mehr va inoqlik kirib keldi. Ayolim meni ishdan har kuni ochiq chehra bilan kuta boshladi. Go'yoki uning qalbida yig'ilib qolgan mehr buloqni to'sib turgan bir xarsangni olib tashladim-u,
yillar ichida yig'ilgan suv undan otilib chiqmoqda edi. Men esa xuddi yelkamdan tog' ag'darilgandek yengil va xursand sezardim o'zimni. Bizning Fransiyaga qilajak safarimiz haqida esa yarim shahar eshitib bo'ldi. O'sha yarim shahar men olib kelgan qip-qizil atir gullar haqida ham biladi. Endi men shaharda faqat malakali shifokor emas, balki mehribon er sifatida ham mashhurman. Eng qizig'i esa men Fransiyaga ishga ketishdan bosh tortdim. Chunki meni ona shahrimda qora ko'z mehribonlarim, menga ilhaq bo'lib turgan bemorlarim kutishadi. Men ularni tashlab keta olmadim. Agar baxtli kunlar sizdan bir qadamgina uzoqlikda turgan bo'lsa, siz mana shu qadamni qo'yishdan qo'rqmang. Axir bu sizning hayotingiz. Siz unda baxtli yashashga haqlisiz.